propiskadan o'chib kelganlar, shu yil ichida propiskaga turishi kerak. Doimiy ro'yxatdan o'chib ketganlar. O'chib ketganlar. O'chmaganlar qancha? O'chmaganlar xohlagancha turadi. Masalan, green kartasi 10 yilga berilgan bo'lsa, 10 yilga turadi vaqtinchaligi. Yo, masalan, green kartasi yengillatgandan keyin yana turadi. Boshqa kategoriyalar bor, studentlar bor, masalan, 2 yilga, 5 yilga, 4 yilga kelganlar. O'sha muddatga turadi. Davolangani kelganlar bo'lishi mumkin, 5-6 oyga ular turadi. Davolanishim uchun majburiymi yo'qmi? Nimani? Pacientlar временно учётся. Да, да. Тушке, что это он говорит? Это для вашей пользы. Я уточню вопрос. Вот ребята, кто вышел отсюда из прописки, они в течение 3 лет должны встать. Да. А те, кто не вышел, в течение какого периода должны встать? Здесь нету периода. Есть только... Любое время. Любое время. И какие-то шарты бар. Вот начали консульт-рухатки турушечок. Бринчидан. AQSh territoriyasiga kelgan 6 oydan ko'p muddatga kelgan bo'lish kerak AQSh hududiga. Masalan, 3-4 oyga kelgan odamlar tura olmaydi. 6 oydan ko'p kelganlar tura oladi. Ikkinchi sharti haqiqiy hujjati bo'lish kerak bo'ladi. Nelegallik tura olmaydi. Vizasi o'tib ketganlar, ha, shunaqa tura olmaydi. Pasporti yo'q ketganlar, shunaqa tura olmaydi. Haqiqiy hujjat bo'lish kerak bo'ladi. Mana masalan, pasport Marina opa. Agar mobada O'zbekiston pasportini yo'qotib qo'ysa, Kanadada bo'ladimi, Amerikaning boshqa davlatlarida bo'ladimi, O'zbekistonga qaytish guvohnomasini olishi mumkin. Bir hafta ichida. Legal farqi yo'q. O'zbekiston fuqarosi pasportini yo'qotadimi, so'rovga o'tib ketib qoladimi, boshqa holatlarda O'zbekistonga xohlagan paytda qaytib borish imkoniyati bor. Yo'qotgan bo'lsa, qo'liga hujjat beramiz, u hujjatni ham onlayn olaveradi. Borish shart emas. Da. Farqi yo'q, 30 yil oldingi pasport bo'lsa ham farqi yo'q. O'zbekistonda propiskasi bo'lsa bo'ldi. Savol bor. Marhamat, marhamat, bitta bering. Anaqa, biz studentmiz deb aytaylik. Qizil pasport olish kerak. Shuni student bo'lib qanaqa olinadi, qachondan boshlab berishni boshlaysizlar sizlar? Ha, keyingi savolim shundan edi o'zi. O, yaxshi bo'ldi. Rasmiylashtirish. Bizda hozir mana kichkinagina e'lonimiz bor. Biz ko'chyapmiz hozir. Ko'chish jarayonidamiz. Binoyimiz bilan kelisha olmay qoldik ozgina. New Yorkdagi Manhattandagi, shuning uchun boshqa binoga ko'chamiz. 15 kundan keyin taxminan shu 20 kuncha ko'chirishyapmizmi, o'zining proseduralari bor ekan. Zagran pasporti o'sha xorijga chiqish pasportini rasmiylashtiradigan abonementni olib kelib qo'ydik. Shuni o'rnatib, to'lanadigan pullar tasdiqlangandan keyin konsul ro'yxatiga turiladi. Konsul ro'yxatiga turish mana aytdim, Pekinga turiladi. Borish shart emas, pochta orqali hammasi qilinadi va O'zbekistonga o'sha elchixonamizga borib pasport olishingiz mumkin. Student bo'ladimi, ishchi bo'ladimi, green karta holder bo'ladimi, oilasi bilan vasiyatnomaga kelgan bo'ladimi, davolanishga kelgan bo'ladimi, farqi yo'q. Hamma olishi mumkin bo'ladi. Faqat albatta navbat bilan anaqa appointment sistemasi bor, turib hamma olsa bo'laveradi. Vaqtinchalik ham, postoyanligini ham qiladi. Shuncha aytaman, postoyanlikni уже aktualnost yo'qoldi. Postoyanlikka turish uchun qancha bosh og'riq, O'zbekistondan hujjatga pul to'la, nimasida hammasi kerak emas. Kimaylar u narsani? O'sha qachon boshlanadi o'sha pasport berish? Keyingi yildan olma. Mana bu qizil pasport. Ha. Ko'chib olamiz-da endi. Hozir ko'chish jarayonida hamma apparat o'rnatib qo'ysa xizmatga tushyapti-da. Mana bu savol beryapti. Bittami? Mana, qator oyatli hamma eshityapsiz savolni. Qizil pasport, yashil pasport. Farqi nimadir? Ya'ni yashil pasport uchun ishdan chiqarish, u ham yurish kerak, u ham yurish kerak. Bitta. Ha, qizil pasport degani endi bu haftada qizil pasport bo'lib ketish shaklida hozir o'ylab topdingizmi buni? Xorijga chiqish pasporti endi bu anaqa. 10 yil muddatga beriladi. Ammo avil stikerini o'rniga joriy qilindi. O'zbekistonda mana 2019-yil 1-yanvardan boshlab berish boshlandi. Bizda mana xudo xolasi mana 1-2 haftadan keyin o'rnatsak, biz ham berish boshlaymiz. Eski pasport bilan agar mobodo AQShda yurgan odamlar biometrik pasport bilan yurgan bo'lsa, yashil pasport bilan ichidagi avil vizasi tamom bo'lib qolgan bo'lsa, xohlagan davlatga chiqsa bo'ladi shu bilan ham. SNG davlatlaridan. SNG davlatlaridan tashqari. Kimda mana 30 ga o'tkazaman deydi, Meksikaga boraman, Yevropaga boraman deydi, boshqa davlatlarga bemalol borsa bo'ladi.
Bunga javobgarlik yo'q. 2015-yil oktyabr oyidan boshlab hech qanaqa javobgarlik yo'q. Avil vizasi chetelda o'tib ketib qolgan odamlar boshqa davlatlarga borganligi uchun. Senga davlatlarga ham borsa bo'ladi, lekin ular qaytadan Nyu-Yorkka yoki Rossiyaga qo'ymaydi. Qaytib ketolmaydi. O'zbekistonga borgan deydi. Ha, O'zbekistonga borgan deydi. Vot. Pasport rasmiylashtirish va O'zbekistonga qancha guvohnomasini rasmiylashtirish. Kimdir farzand tug'ilgan bo'lsa, bu yerda qanaqa O'zbekistonga ketaman deb o'ylayotgan bo'lsa, juda ham oson, oxirida ko'rsatamiz. Bitta platformadan anketa to'ldirib, jo'natib yuboradi bizga. O'zimizga hamma hujjatlarni beramiz. 16 yoshgacha bo'lgan bolalarga $10 turadi konsullik xizmati. Bundan tashqari agar kimdir pasporti sroki o'tib ketib qolgan bo'lsa, yo'qolib qolgan bo'lsa, yaroqsiz holatga kelib qolgan bo'lsa ham, o'sha sertifikatni olib qaytsa bo'ladi O'zbekistonga, bir kunda beriladi. Bolalargacha. Bolalarning pasporti expired bo'lgan. Nima qilsin? Agar bolalarning pasporti expired bo'lgan bo'lsa ham, xuddi shunaqa bo'ladi, bir kunda tayyor bo'ladi hujjat. Faqat pochtaga vaqt ketadi. Oldingi yig'ilishimizda tashkillab o'tganingiz, bolalar expired bo'lsa yarim yilgacha qaytariladi. Bolalar emas, hamma. Hamma. Любой O'zbekiston fuqarosi biometrik pasport qo'lda bo'lsa, strok o'tib ketib qolsa, 6 oy ichida to'g'ridan-to'g'ri avialiniya bilan O'zbekistonga borsa bo'ladi. O'zbekiston havo yo'llari orqali faqat. Endi boshqa to'g'ridan-to'g'ri reys yo'qdi. Koreya bilan bora olmaysiz, ular qo'ymaydi sizni. Pasportingiz qo'ymaydi. Agar xorijga chiqish pasporti Proq memo bo'lsa, doimiy yaxshi pasport. Ikkalasi ham yengil berishadi. Ikkita pasport ham o'zingizda bo'ladi. Bittasi ichkarida foydalanish, bittasi tashqarida foydalanish. Masalan, O'zbekistonga borib, xorijga chiqish pasporti. Polisda qolib turadi-ku. Masalan, hozir turib ketyapman. Shunaqa qilmaydi. O'zi u pasportni ham yo'q qilib yubordi u. Pasport sistemasi uchun borgan sari yo'qolibdi bu narsa. Kartochka sistemasi o'tiladi u. Pasport kart dedik Amerikada bor. Xuddi shunaqa narsa bo'ladi. Yo'q, hozircha bular yuqotdi. Marhamat, savollarni beringlar. Savollar bormi? Keyingi sotib olamiz. Bitta savol bor, aka. Rahmat. Etilik O'zbekistonga kirasiz, chiqib ketayotgan ikkala pasport xorijdan green card va pasport ko'rsatsa O'zbekiston. Green card olib, ikki pasport ko'rsatib kirasiz, to'g'rimi? Hozir shuna qilishyapti, lekin aytganimdek, qonunchiligiga rioya qilish iltimos qilish mumkin chegarada sizda. Ya'ni o'sha 30 kun ichida Amerika fuqaroligini yoki boshqa davlat fuqaroligini qabul qildingizmi? Xabar berib qo'ying ichki ishlar idoralariga. Mana mening Amerika pasportim bor. Desiz, sizdan ariza olishadi O'zbekiston fuqaroligidan chiqish uchun. Ya bitta narsani aytib ketish kerak. Ha, aytib keting. Boshimdan o'tkazdim. O'zbekistonga pasport bilan kirib borasiz, bitta muammo bor hozir. O'zbekistondan chiqishingizda bor-ku. Sizni gaz, svet, suv, gul, yer, bola hammadan qarzingizni tekshirib qo'yadi. Turgan joydan sizni obizatim to'xtatib qo'yadi. Muammo bo'ladi. Agar shunaqa joy, anaqa maqsad bo'lsa, albatta bor. Mana bu majburiy ijro byurosi degan narsa bor. Hozir joy bor. Joriy qilyapti. Elektronlik hammasi. Agar qanaqadir qarzingiz bo'lsa yoki qanaqadir to'lanmagan majburiyatlaringiz bo'lsa, alimentlar bo'lsa, ayniqsa reysingiz bo'lsa ham, pulingizotgan bo'lsa ham shuna to'xtatishadi. To'lab qo'yasiz, o'shda katta kassa qilib qo'yishgan. Alimentlarni to'lab, hammasini keyin chiqib ketasiz. U hamma davlatda bor, hamma rivojlangan davlatda bor bu narsa. Bu narsa progress hisoblanadi. Yo'q, bizda hali bo'lmagan bexavar. Endi siz menimcha o'ta ajrashgan xotiningiz yo'q yoki qarz qo'ygan uyingiz yo'q, to'g'rimi? Sizga taalluqli emas bu narsa. Yo'q, men boshqa narsa, o'zi tegib bu savolga qanaqa qildi? Hisob pasportingizdan chiqib ketmoqchi bo'lganingizda, shu chegaradagi ishga to'xtab, qanaqa deyish mumkin? Qanaqa deyish mumkin? Qanaqa deyish mumkin? Nima ketsin sizga tushuntirishga majbur ular. Qanaqa fuqarolik to'g'risidagi qonun 21 moddasiga ko'ra 30 kun ichida xabar berishing kerak. 30 kun o'tib ketib qolgan bo'lsa ham biz sizni kechirdik, boring, xabar bering deydi. Lekin ko'p holatda chiqarib yuborish negativsa bu narsani hammanglar to'g'ri tushunishingizni iltimos qilardim. O'zbekistonga hozir ko'proq odam kirsin, turistlar ko'proq borsin, investitsiya ko'proq kirsin. Mana shu o'tirgan odamlar bir marta O'zbekistonga bir yilda kirib borsa-chi, katta investitsiyada shuni o'zi qarindoshlariga bir yordam beradi, bir mahallaga yordam beradi, bir anaqasini ta'mirlaydi ko'chasini-da. Shu ham investitsiya. Shu odamlar qiynalmasin, kelishga cho'chimasin-da, ko'z yuborishyapti ko'p narsaga chegaradagilar. Yo, doimiy bo'lmasin, odamlar shu narsani to'g'ri tushunib, o'zini majburiyatlarini bajarib qo'ysin. U qochib yurishdan foyda yo'q. Ikkita fuqaroning bitta pasport chegisini sekin ko'rsatib o'tib ketdi. Bu zamonda o'tib ketdi uje.
dünya globalleşmektedir de hazır. Yani topçuluğun, merhamet Özbekistan'a vizasız borasını, vize bilen borasını, 10 saat koyulgen, hiç kalkıp varıp türülmeydi sıkmadılar. Şuna internetten alınladı, vizanın kitu orası Özbekistan'da. Elektron vize buraya gidiyorlar. Şimdi burayı da kopundur, ya ben borya odamdan kurmadım falan. Bir hafta gibi alışıyor. Ahramaya gelince kine var mıydı şimdi? Yok. Hala savallarımızı bor anakalı. Eğer de çarşı savallı olsa yine hoştan kine devam ettiririz. Az kopçiliğini vakti diye mekan yapılarımız. Aynı mı? Tez sizden hafif getirdik de. Ha? Yenge patronu devam ettik. Yok. Anakalı ahırıcı. Yapır oraya tezde otuk gitmemiz olmasa. Konsulxonamizda da olishingiz mumkinligi hujjatlar pochta orqali hammaga foydali bo'ladigan umiddaman. Hujjatlarni talab qilib olish mumkin. Agar qaysidir hujjatingiz yo'qolib qolgan bo'lsa yoki bo'lsam yaroqsiz holatga kelgan bo'lsa, tug'ilganlik haqida guvohnomami, o'lim haqida yoki bo'lsam nikoh qayd etilganligi yoki nikoh bekor qilinganligi haqidagi boshqa hujjatlarni olishingiz mumkin. Bu ham pochta orqali borish shart emas, hech kim bormasa ham bo'laveradi. Pochta orqali qilinadi hammasi. Keyin sudlanmaganlik haqidagi guvohnomani olish tartiblari o'zgargan O'zbekistonda onlayn olsa bo'laveradi. ID.uz degan saytdan registratsiyadan o'tib, shaxsiy raqam olib, bemalol onlayn olsa bo'ladi internetdan. Boshqa shaxsga tegishli bo'lgan hujjatlarni ham olishingiz mumkin, farzandlarga, ota-onalarga tegishli bo'lgan hujjatlarni olish mumkin. Shu bilan birga talab qilib bo'lmaydigan hujjatlar ham bor. Ola olmaydigan hujjatlar ham bor, shaxsiy hujjat bo'lishiga qaramasdan. Masalan, kimdir ZAKS nikoh qayd etilganligi haqida guvohnoma olmoqchi bo'lsa, takroriy nusxasini ola olmaydi agar shu nikoh bekor qilingan bo'lsa. Ajrashgan bo'lsangiz, uylanganlik to'g'risidagi hujjatni ola olmaysiz. Mantiqqa ham to'g'ri kelmaydi bu narsa. Va odam vafot etgan bo'lsa, shu odamni tug'ilganlik haqidagi guvohnomasini ola olmaydi. Endi Amerika tomoni ko'p holatda talab qiladi bu hujjatni. Ota-onasini yahudiyligini isbotlash uchun shunga o'xshagan narsalar bor Amerikada. Tug'ilganlik haqidagi guvohnomani talab qiladi, lekin uni ola olmaysizlar O'zbekistonda. Keyingisi mana notarial harakatlar. Ko'pchilik duch keladigan narsa, uzoq yillar Amerikada yashab yurib, O'zbekistonga bora olmay, qanaqadir ish qilmoqchi bo'lgan odamlarga kerak bo'ladigan narsa, bosh konsulxonaga murojaat qilmasdan turib ham olsa bo'ladi, rasmiylashtirsa bo'ladi. Apostil orqali. Hamma biladi bu narsani. Faqat bosh konsulxona orqali olish mumkin bo'lgan hujjatlar ham bor. Bu mashinani haydash uchun yoki bo'lmasa kattaroq bir mol-mulk sotish uchun beriladigan hujjatlar. Bundan tashqari notarial tasdiqlash mumkin emas bo'lgan hujjatlar ham bor. O'zi kamgina hujjatlar, lekin shuni bilmasdan odamlar majburlanadi tasdiqlashga. Bu pasportni nusxasi. Rasmiy topshirmoqchi bo'lsangiz, biror bir tashkilotga pasport faqatgina egasi tomonidan taqdim qilinganda originali haqiqiy hisoblanadi. Kimdir masalan o'g'lining hujjati pasportni kopiyasini olib tasdiqlatib, notarial o'tkazib olib, mana men o'g'limni deb bera olmaydi hujjatini. O'tmaydi. Faqatgina ma'lumot sifatida qabul qilishadi bu narsani. Familiya ismi shunga yozilarkandir. Haydovchilik guvohnomasini ham tasdiqlab bo'lmaydi nusxasini. Va harbiy guvohnomani tasdiqlab bo'lmaydi.